Hamma galangali salom. Sizlar bilan Oybek Mamadaliyev. O'tgan galgi video o'yinda sizlarga ko'rsatgandim, o'zgarmas to'kta ishlovchi dvigatellarni oborotini ligrovka qiladigan bloklarni tayyorlayotgandik. O'sha bloklarni hozir tayyorlash jarayonidamiz. Ya'ni qutilariga joylab bo'ldi, yana endi buni ovorib joyga qo'yib ishlatamiz. O'sha yerda ishlayotgan holatda sizlarga videoni ko'rsataman. Hozir bundan 15 ta kaseta tayyorlangan. Hozir bitta blokimizda 5 ta kaseta bo'ladi. Ya'ni 5 ta kasetani hozir o'rnatib qo'ydik. Bir qator ligrovkalarini qilyapmiz. Hozir kasetamizni, blokimizni tuzilishi xullas displeylarni qo'yganmiz. Hozir o'chib yonishini sizlarga ko'rsataman. Bunda 2 sekund, 5 sekundga o'zini zagruzkasi bor. O'sha zagruzkani qilib bo'lib, keyin ishga tushadi. Mana bu yerda klemniklar bor. Ashi klemniklar orqali tarmoqqa ulanadi. Orqasida mana ko'radigan bo'lsak, kirishdagi va chiqishdagi har bitta kasetada shunday holat bor. Kirish va chiqish. Mana ko'rinishini bilan. Xullas, keyingi videoyimda endi buni ishlayotgan montajni jarayonini ko'rsataman va oxirida ishlayotgan holatini ko'rsatamiz. Sizlar bilan Oybek Mamadaliyev bo'ldi. Hozircha xayr.